Non ishlab chiqarish uskunamiz bu 3 taligi, 2 talikdan ancha farq qiladi va sifati ham ancha sifatli uskuna va eng muhimi 220 ga ishlaydi. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Va eng muhim yana bitta narsa, kompyuterda o'zi mana sentrini topib oladi. Zo'rlarni bu yerga qo'yasiz, o'z sentrini topib oladi. Turlangan shuncha o'zi bir tartibda aylanib turadi. Zo'rlarni bu yerga tayyor holatda qo'yasiz. Bu havonisini so'rib zuvalan yoyib beradi. Ikkinchisi chetidagi gullarni urib beradi. Ya'ni mana bu va mana bu yuzlab qoliplar kabi. Va uchinchisi tik urib beradi. Mana bu tartibda aytganingiz zuvalan bu yerga qo'yasizda pribor o'zi bir tartibda ishlayveradi. O'zining maxsus boshqaruv paneli bor bu yerda. Mana uskuna 220 ga ishlaydi. Bu yerdan ishlab chiqarish tezligini nazorat qilsangiz bo'ladi. Keks ishlab chiqarish uskunamiz bu 380 ga ishlaydigan, mana har bir fazada necha voltdan tok kelayotganini ko'rsatib turibdi. Xo'p, bunga bitta kompressor kerak bo'ladi. Hozir bu tayyor kompressorga ulangan. Mana bu yerda bir dona knopkasi bor. Xo'p, endi mana bu yerdan shuni ochilish, yopilish tezligini va grammlarini nazorat qilsangiz bo'ladi. Ya'ni ikkita funksiyani bajaradi bu yerda. Xo'p, belgiladik. Endi maxsus qolip oldingiz. Qolipga buni mana bu tarzda mana 1 2 3 4 5 6 shu tarzda ishlab chiqarsalaring bo'ladi bemalol. Xo'p, bu uskunamiz ham nerjavikadan bo'lgan. Mana bu yerga xamirini qo'shsangiz bo'ladi. Xamiri buniki odatda suyuq xamir bo'ladi. Nerjavikadan, ya'ni zanglamaydi umuman. Va xohlaganlar uchun uy sharoitida kichik biznes qilmoqchi bo'lganlarga juda ham bob uskuna, ularga to'g'ri keladigan va 220 ga moslab beramiz bu uskunani. Hozir 380 ga ishlab turgani bilan. Xo'p, ekranda ko'rinib turgan raqamlarga murojaat qilib bu uskunani sotib olishlaring mumkin. Va yana bitta muhim narsa, non ishlab chiqarish uskunamizni sotib olgan odamlarga bonus qilib kompressor qo'shib beramiz bu uskunaga. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar va like dan bosib kommentlarni yozinglar, kutaman.